bu murojaatim shunday video tarqatib edi. Shu Botir Qodirovga yetib borsin. Botir Qodirov bitta narsada birontasi qo'rqityaptim, boshqa qilyaptim, bilmayman. Yulduz Usmonova to'g'ri haligi quloqqa la'na aylayaptimi yo qo'rqityaptimi bilmayman. Yo haligi Yulduz Usmon yuzidan o'tolmayapsizmi tushunmadim. Meni fikrimda bu shaxsiy. Keragi yo'q, qabrda ochiladi degan nimaga yetib borayotgan sizni dankiz, pankiz. Tirili bo'ldi sizda xalq biladi o'rligingizni, yana nimani xohlaysiz, yana nimani xohlaysiz. Agar hozir otangizni qabri ochilsa boru, sizni bilmayman, lekin g'alati bo'ladi, lekin yaxshi bo'lmaydi. Siz tarafga umuman minus bo'ladi. Sen kallani ishlating, sen yig'ib oling. Sizlar spokoyni gapiryapti, anjonli bo'lgani uchun. Sog' salomat bo'ling, kallani o'ylantiring.